zo'rlari mana bu gilamlar. Voy, bular qalalari. Bularni ko'rishingiz mumkin. Mashinalar zaliga mana shulardan maslahat beradi. Chiroyli ular. Mehmonxonalarga qo'yishgan? Ha, ular. Bu spalni xona deganingizga u bunoqa metrajlardan. Bular shuni ayting bizga ketadi. Ular zo'r mana rekordga bu. Qanchadan bular narx endi? Narxini. Endi bular eni 80 sm darajaga. Bular 75 sm. Eni qancha dedingiz? 80. Eni 80 ha? Ha, 75 sm. 75 sm. Mana gazonlari ham bor ekan. Futbolni pollaga yoki bir bog'cha shunaqa joylagan. Sayzaga mana bunaqa yaxshi metrajda bo'lgan ruskalar mana bular. Zo'rlar mana shular. Koridorga, monaga. Ah, xohlasangiz arzonroqlari ham bor berga metrajda. Qalin roq. Gazon. Oltin narxiga berasiz-a masalan? Shular narxi 900 mingdan 3 million so'm. 3 million so'mgacha bor ekan. Har xil mana gilamlari bor ekan. Hozir boshlaymiz. Demak, assalomu alaykum, xona aka. Ha, bir gilamlar kerak. Xonalarni ko'rmoqchi edik, spalniga qo'yishga, keyin mehmonxonaga. Mehmonxonaga bo'lsa, agar ana bu 4 metrlik metrajda bor, ana qalin sifatli yaxshilari bular. 8 metrmi, 10 metrmi qancha bo'lsa mehmonxona o'sha razmerga kesib beramiz. Mehmonxonaga qo'yishini ha bular. Bular chiroyli chiqadi mehmonxonaga, bular gasmerga bunaqalarni tashlaydilar. Agar u spalni xona bo'lsa, mana bunaqa qalinlari bor, mana bulardan tashlaydilar. Spalniga bo'lsa bulardan deysan? Ha, bular zo'r, shulardan maslahat berardik. Bizaga hammasi avtobus magazin ber, avtobus narxlar bilan beramiz. Ha, narxlari qanchadan bularni? Biz masalan, bor 2 xil varianti 200 ming so'mdan boshlanadi, bor qalinrog'i 350 ming so'm, undan qalini metri 550 ming so'm, pagonni metri bularni. Bularchi, bularni qanchadan dedik? Bular 400 ming so'm pagonni metri sotilyapti, 380-350 qilib beramiz. Arzon qilib berasizlar sizlar? Tushirib beramiz. Agar nima bo'lsa, bu gilamlarni ham tashlash mumkin mehmonxonaga, agar metraj uncha sizga yoqmasa, tayyor gilamlar bor, shular 4×8 10 metrgacha bor gilamlar. Sizlarda ham bular tayyor, ha? Tayyor gilam, yo'q, yana metraj bo'lishi mumkin. Qayerniki bu aka bular? Ularni hammasi O'zbekiston Samarqand gilamlari, Urgut gaz deymiz, Urgutniki, ha, O'zbekistonniki. Qalinlari. Bor yuqoriroq arzonlari ham bor. Masalan, 1.5 milliondan 900 ming so'mdan boshlanadi, to 3 million so'mgacha bor qalin yaxshilari. Shular narxi 900 mingdan to 3 million so'm. 3 million so'mgacha bor ekan. Mana, mana bu Buroq qaralni yana arzonroq varianti bor, 150 ming metri. 150 ming metri? Arzonroq. Tushunadi. Maslahat berardik, bu qalinidan. Bu qalindan, ha? Ko'p ishlaydi-da, bular endi sal nimaroq. Ha, haqiqatan ham qalin sifatli ekan. Yana bu koridorlarga, o'n sayzaga mana bunaqa yaxshi metrajda bo'lgan ruskalar mana bular. Zo'rlar mana shular. Koridorga, mana bu. Yuqoridagilar qalinroq sifatli. Bular qalinroq, ha? Boshqacha ekan haqiqatan. Mana bular zo'r, mana yuqoriga bor. Qanchadan bular narxi endi? Bularni eniga qarab 1 metrligi metri 40 ming so'm, 50 ming so'mdan to 150 ming so'mgacha bor metri. 40ga qarab. Sifatiga qarab, ha? Ha, bular sholtli, mana bular, ana bular qalin gilamlar, mana bular sholtli. Yaxshi sifat, tozalar. Endi 1.5 Ammo boshqacha narsa ekanmi? Mana ana yo'yib qo'yilgan gilamlarni bularni ko'rish mumkin. Mana bular. O'rtacha sifatlar mana bular. U aytgan bularni ko'rishingiz mumkin. Mana shular zaliga mana shulardan maslahat beradi. Chiroyli ular. Mehmonxonalarga qo'yishgan? Ha, ular. Bu spalni xona deganingizga u bunaqa metrajlardan. Bular shuni ayting bizga ketaylik. Kunlik masala. Boshqa yo'yib turmaysiz. Bular qancha narxi metri? Mana bu 3×5 tayyori 700 ming so'm, 800 ming so'm chiqadi bular. Mana bunaqa qalin yaxshi sifatlari, ana bular 9 metr uzunligi. Bular 3 million 500
3.500.000 arzon qilib beriladi yana. Mana to'g'riga mana bergan bu gilamlar bularni ham. Ko'ring, tabizga o'tirganini arzon qilib beramiz. Mana bular sifat. Zo'rlar mana bu gilamlar. O, bular qalalari. Yana zo'ram mehmonxonaga tashlaydigan bular. Bu ancha qimmat bo'lsa kerak aka. Bular 4.5 million shunaqa. 4.5 million. Qalin gilamlar. O'zi ko'rinishidan ma'lum. Bular chaqa? 2.5 2.800 metr qalinligi u ham. 2.800. Ha. Qalin gilamda u. Ya, barovskalarni ham ko'rish mumkin. Bor? Yo'q, bor, bor. Ya mana shuna. Bizga mana bitta Ana bular sifat tozalari, mana koridorga masalan. Ha. Evet, kerak bo'lsak. Mana razmerlarga kesib beramiz. Chiroyli ekan, qanchadan deb sizlar bilan narxini? Endi bular eni 80 sm daroshka. Bular 75 sm. Eni qancha deysiz? 80. Eni 80 ha? Ha, 75 sm. 75 sm. Xohlasangiz arzonroqlari ham bor, bergan 40 so'mligi ham bor. Endi ular yutqa endi. Qanaqa maslahat berardik, qalinni olishni. Qalinroq, ha, ham chiroyligini, naqshlari. Ha, bular naqshi, bularni ham aytib o'taylik. 40 so'm metr. Ha, ha. Arxiv sifat endi. Tepaga ham bormi? Yo, tepaga bir sifat. Ha, sifat. Sherak ilamni sherga emasmi? Tushunarli. Mana metrajlarni ko'p, bu bir katta, endi qaysini tanlasangiz. Tushunarli. Bularni yaxshi sifatlari bular, toza yaxshi bo'lib qolgan. Bu ham chiroyli naqsh ekan ana. Buni qancha narxi? 240 so'm/metr. 240 so'm/metr. Sifat yaxshi. Sifat yaxshi ekan ha. Bular hozir Mana gazonlar ham bor ekan. Futbolni poylaga yoki bir bog'cha shunaqa joylagan. Ko'p joylarga olinglar. Qaysi sifatli narsalar ekan? Sifatlidan ha bu. Kvadrat metr o'rtacha 100 ming so'mdan 120 000-130 000 gacha 3-4 xili bor. Kvadrat metri. 3-4 xil narxda bular 100 mingdan 130 000 gacha. Har xil bor-da, ham ularni ham. Ha, yutqasi. 100 mingdan 150 000 gacha. Ha, shunday. Alo, to'g'ri. Har qanday narxda beramiz. Optim narxga berasiz hammasini? Ha, narxlarni beramiz, arzon. Bizga dillarda. Ha, dillarda. Bular chaqa metri? Bular 180 000 metri. 180 000 metri. Endi 3 yarim. Endi 3 yarim. Bular ham shuna? Ha, bu ham shunda. Arzon qilamiz. Arzon qilib beradilar.